Assalomu alaykum, Avtocentr подписчик lar. Yana 2023 yilda ishlab chiqargan qaymoq rangli Damas'imizni sizlarga arzon narxda qo'yib beramiz. Mashinamizda 13 lik diska balonlar qo'yilgan, yumshog'idan. Полный шумоизоляция bo'lgan mashin. Yine salon qismi top-toza turibdi. Linoleum, полик, чехол, hamma narsa borlaracha bor. Mashin 88 ming o'zini halol пробег inda turibdi. Потолок lar ham обшивка bo'lgan, kolonka borlaracha bor потолок ida. Signalizatsiyalar necha turibdi. Установка bo'lgan mashinamizda. Metallar ham установка bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin. Kuzov qismiga keladigan bo'lsak, kuzov qismini shu o'ng taraf eldi. Shu chekkasida eshikning ishoracha кусок краска si bor. Любой ustaga ko'z tutib olaverasizlar. Buni narxini 74 million so'm bo'lsa naqd pul deymiz. Ikkilamchi kredit olaman deb bilganlar bo'lsa, 3 million so'm bilan otlaringizga полный o'tadi. Manzil Xanqa yo'li 9 noxiri, Avtocentr salonimizda turibdi.